Demak biz hozir Lerteco kompaniyasining ofisidamiz. Rossiyadagi o'zimizning yurtdoshlarga, muhojirlarga ish topishda yordam berishadi. Mana ofisimiz. Mana bu 3-chi etaj joylashgan ekan. Demak, bu yer reception. Reception ekan. Ofisda yashab, o'sha yerda bizlar registratsiya qilib beramiz. Kim telefon ish bo'yicha murojaat qilsa, shodilga tushadi qo'ng'iroq qilib. Kim zanimaysiz deydi? Наша задача дать людям хорошую и стабильную работу. Sizlarni afzallik tarafingizlar qayerda? Birinchi o'rinda biz ofitsialni qabul qilamiz ishga, trudovoy договор, udamleniye, oylik beza deshka i har hafta avans beramiz. Ofisda nechchi kishi ishlaydi? 50 ga yaqin odam ishlaydi. Endi o'rtacha oylik 3000 dan boshlanib 4300 4500 largacha bo'lgan. 3000 dan boshlanib 4500 gacha. Ish bilan ham ta'minlab, problemasi hal qilib beramiz aka. Faqat ishlash kerak. Kompaniyada qanaqa ish o'rinlari bor? 20 dan ortiq ish o'rinlari bor. Мы полностью соблюдаем охрану труда и средства индивидуальной защиты. То есть мы идем навстречу нашим сотрудникам. Demak, o'zimga yoqqan ishni kelib men tanlab olaveraman. Men rekomendovat qilaman, realni rekomendovat qilaman. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. 2024-yil Rossiyada juda ham ko'p narsalar o'zgarib ketdi. Lekin statistikani olib qaraydigan bo'lsak, 2024-yilda migrantlar ishlaydigan ko'p sferalarda daromad foizi 2023-yilga qaraganda ancha oshdi. Ekraningizda to'liq statistikani ko'rishingiz mumkin. Misol uchun 2023-yil yanvar oyida raznorabochilar 70 000 rubldan 2023-yil dekabr oyida esa 140 000 rubldan ortiq pul olishdi. Xuddi shu davrda upakovchiklar oyligi 75 000 rubldan 130 000 rublgacha o'sdi. Demak, Rossiyadagi holatga qaramasdan hali ham Rossiyada mehnat qilib pul ishlasa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Hozirda bizga har oyi 100 dan ortiq murojaatlar bilan bog'lanishadi. Murojaatlar masalasi bitta. Ishladim, lekin brigadirlar yoki ish beruvchilar pulimizni berishmadi. Agar siz trudovoy договор bilan ishlamagan bo'lsangiz, pulingizni olish imkoniyati yo'q hisobi. Bilasizmi, bu odamlarni nima birlashtiradi? Ularning barchasi bizga o'xshab, yaxshiroq hayot izlab kelgan va ularning barchasi ajoyib bitta kompaniya tufayli o'z orzularini ro'yobga chiqara boshladi. Lerteco kompaniyasi aql bovar qilmaydigan ish qilyapti. Ular muhojirlarga ish topishda yordam berishadi. Ularga yangi hayot boshlash va orzularini ro'yobga chiqarish imkonini berishyapti. Bu odamlar shunchaki ish topmaydi. Keling, siz bilan birga hozir ushbu kompaniya ofisiga yo'l olamiz va siz bermoqchi bo'lgan barcha savollarga to'liq javob olamiz. Manzillarni ekranda ko'ryapsizlar, qani bo'lmasam ketdik. Demak, biz hozir Lerteco kompaniyasining ofisidamiz. Manzil metro Plushet Mujistva ekranlarda ko'rishingiz mumkin. Ushbu kompaniya 10 yildan ortiq Rossiyadagi o'zimizning yurtdoshlarga, muhojirlarga ish topishda yordam berishadi. Hozirgi kunda 1.5 mingdan ortiq odam har kuni shu kompaniya orqali ishga chiqishadi. Keling, birga sizlar bilan hozir ofisga kirib, barcha savollarimizga javob olamiz. Hozir bunda menga ushbu kompaniyada ancha yillardan beri ishlab kelayotgan hamyurtimiz Farhod yaqindan yordam beradi. Qani bo'lmasam ketdik do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhod, yaxshimisiz? Sizlar bo'lyaptimi? Sog'lar, kayfiyatlar? Birinchi o'zingizni tanishtiring. Qayerdansiz? Ismim Farhod, Surxondaryo viloyati Uzun tumanidanman. Voy, biz zemlaklardan. Surxondaryo, Sarosiyo, Uzun, Dvijmish, Kichmish. Hozirgi kunda mana shu Lerteco kompaniyasida 5 yildan beri ishlayman. 5 yildan beri ishlaysiz. Qanaqa sohada? Vedushiy menejer. Vedushiy menejer. Batafsil ma'lumot uchun ketdik ofisga kirib, bemalol hammasini gaplashamiz. Ketdik, gap yo'q. Mana ofisimiz. Mana bu 3-chi etaj joylashgan ekan. Yaxshi. Mana bu bu qizimiz Aliya. Здравствуйте. Aliya. Aliya nima ish qiladi? Bu Aliya opamiz masalan har bir kirib kelgan hamyurtlarimizga masalan dokument masalasi bo'yicha hamma narsasini proverka qiladi. Kim orqali kelgan bo'lsa, biz o'sha odamni chaqirib beradi ofisimizga kirib. Kim orqali kelgan? Da, kim orqali kelgan? Odamlar kelgan, bular nima bo'lyapti? Odamlar kelgan. Bu odamlarimiz mana nima vaprosi bo'lsa, misol uchun, nima deydi, qanaqa ishga kirmoqchi bo'lsa, nima murojaat savollari bo'lsa, shu ofis orqali kelib, hamma informatsiya olishi mumkin. Tushundingizmi? O'sha qanaqa ishlar bu, joylari, vakansiyalar kelib bemalol berdan konsultatsiya oladi. Bemalol olaveradi. Xohlagan konsultatsiyasini shu yerdan oladi. Demak, ofisga kirib kelgan payt Aliyaga murojaat qilishadi. Kim kerak, misol uchun, kim kerak bo'lsa. Qanaqa vaprosim vam
этот обращается? Я встречаю людей, я приглашаю к ним менеджера. Да. Ага. Проводим собеседование, затем я вношу данные все. Ага. Если каких-то документов нет, я предупреждаю менеджера о том, что их нет, и менеджер потом запрашивает эти. Понятно. Я понял. Значит, мы телефон кулама. Sizga tushaman. Da. Siz adresni aytasiz, kelaman, Aliya bilan ko'rishaman. Aliya sizni menga chaqirib beradi. Qolganim uchun sizning ishingiz. Da. Xuddi shunday. Gap yo'q. Demak, bu reception. Reception aka. Xuddi shunday. Endi aka, adel migratsioniga kirgizaman. Dokument masalasi, nima vaproslaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Aha, ber. Mutaxassisimiz bor o'zimiz alohida. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, ishlar sog'liklar, kayfiyatlar? Yaxshi. Qayerdansiz? O'zingizni tanishtiring. Men Samarqanddan, ismim Fazliddin. Aha. Endi sizda asosiy ishingiz nima bu yerda qilinadigan? Asosiy ishim dokumentlar, hujjatlarni tekshirish. Bizda kelganda ishda birinchi biz tekshiramiz, biz adil tekshiradi hujjatlarni. Agar nima yetmayotgan bo'lsa, muammo bo'lsa, hujjatlarda kamchilik bo'lsa. Kamchilik bo'lsa, bizlar aytamiz, qayerga borib, nima qaysi dokumentlarni. Napravleniya berasizlarda? Maslahat beramiz. Qayerdan dokumentlarni olishni i agar hamma hujjatlar yaxshi bo'lsa, ish yo'qsa agar сразу bizlar aytamiz bolalarga, что dokumentlar, hujjatlar hammasi yaxshi, adil kadrov olib, оформление qilib, трудовой договор beradi. Endi mana qarang-da, трудовой договорga keladigan bo'lsak, endi ko'pchilik bilmaydi buni hali. Lekin hozir patent olgandan keyin ko'pchilik o'ylaydi-da, bo'ldi, patentim oldim, endi bemalol ishlayman. Lekin трудовой договор qilish kerak, bo'lmasa patent kuyadi. Shu haqida o'zgina ma'lumot bering. Patent olgandan keyin 2 oy ichida обязательно трудоустрой, ну, официальный ишке. Официальный ишке кириш керек. Агар официальный ишке кирмасаңыз, ну, патент аннулирует болады. У хаққаттан ам болады. Хаққаттан ам аннулирует болады, а? Аха. Демак, şu трудоустройсыны силар сразу кылып берасыз. Официально кылып кылып берасыз. Энди яна жерде савол туулады. Масалан, официальный ишлаш менен неофициальный иштин эмне фаркы бар? Неофициальный агар ишласа агар адам без договор проверка вактыда келсе, ушлап калса агар 3 жылда выдворение кылат. А, сразу депорт кылынады. Ага, түшүнөрлү. 5300 штраф и выдворение. Энди мына азыр регистрация, жашаш маселелери муамма болот. Мындачы? Регистрация, агар бизде ишласа, бизде общежитие бар. Ага. Общежитие жашап, ошол жерде бизлер регистрация кылып беребиз. Муамма жок. Муамма жок. Страховкачы? Страховка 5 мүнөттө кылып беребиз. Өзүңөр кылып берасыздар, демек страховканы кылып берасыздар. Кап жок, брат. Омазды берсин. Брат, кем рожат кылып берасыздар? Кеттик ага, өзүмдүн ханамды көрсөтөмү, өзүбүздүн отделибизди. Бир канакай отдел, өзүбүздүн отдел дегениңиз? А, бу отдел подбор персонал дейди, өзбек тилинде айтканда, эмне дейди, ким телефон иш боюнча мурожаат кылса, ошо отделге түшөт, коңгуроо кылып. Ошо жерде сиз иштейсиз? Да, бу жерде мен иштейм, мына мен отурадыган жерим. Сиз отурадыган жериңиз? Да. Жакшы. А, бу жерде начальный руководитель Данил Прокофьев. Данил, здорово. Привет. Как дела? Всё хорошо. Чем занимаешься здесь? Наша задача дать людям хорошую и стабильную работу. Красавчик. Зур. Данил билан бирге ишлайсизлар? Да, бирге отурабыз. Руководитель, мен ёрдамчы хисобландама, ведущий менеджер. Демак, хозир мен мына бирге номер койсам, а, мисал компаниянын номерин койсам, телефон кылган адамлар сизге түшөт. Менге телефон кылады, да. Хош. А, телефон кылышады. Бизде ар кыл вакансияларыбыз бар. Мен өзүм ҳамма вакансиямызды аларга түшүндүрүп өтөм. Мисал үчүн, мойшиса, уборщица, грузчик, комплектовщик, ар кыл вакансияларыбыз бар. Ну, телефон кылса, батафсил ҳаммасын өзүм түшүндүрөмөн. Ну, офиске келишади, яна бир бор собеседование кылып түшүндүрөмөн. Документтер хамасы жойда болса, ишке направить кыламыз, оформление кыламыз, хамасы жойда болады. Бошка компаниялардан, ёки бошка ишле, хоз кимдир ишлеяпты кайрдадыр, доорумы? Ёк, бошка компанияда. Силарды авзаллык тарафыйла кайрды? Биз авзаллык тарафыбыз, эң яхшы, биринчи орунда биз официальный кабыл кылабыз ишке, трудовой договор, уведомление, хамма нерсе кылынады. Икинчиси, ойлук беза дешка и ар хафта аванс беребиз. Ар хафта аванс. Ар хафта аванс. Ишчиларыбыз бар, азыр иштешипти. Анчадан бери где-то 4 жылдан бери, 3 жылдан бери, 5 жылдан бери иштеткен ишчилер 100 000, 110 000, 120 000 бемалол ойлук маошун алып иштейди. İşlaydı. İşlaydı da. Demek ki her hafta avans var. Her hafta var avans. Aylık 5 adeşke 2 Mart'ta veriyoruz. 5 adeşke. 5 adeşke umma yok. Kim bana bu forma formalar? Formalar hemen arsa veriladı. Formalar hemen veriladı. Formalar hemen veriladı hemen arsa. Jilyonu bir ağa etti, jilyonu hemen veriladı. Jilyonu hemen veriladı da. Agar Musa Hozbizi kimdir Özbekistan'dan görü yaptı. Aha. Ula kanay telefon kullanmaydı sizge Musa. WhatsApp, Telegram bor. WhatsApp, Telegram. Osha raqam qo'yiladiku ekranimizga, osha raqamga telefon qilsa, WhatsApp, Telegramdan pajaz qilishaversin. Bemalol menga tushadi o'zim. Hamasını karşılama. Yapıyor, yapıyor. Vallahi. Kettik başka dillerde tanıştırma tamam. Yapıyor. Hani de bu ofiste ne kişi işledi?
50-ке якын адам эшләйт. 50-ке якын адам эшләйт. Нәмә эш кылады ул 50-ке якын адам? Бу ердә һәммәнең үзенең эшләре бар да, мисал Adil kadrlarımız var, finansiyel adillerimiz var, adil kadrlarımız dokumentlar bilan shug'ullanadi. Ofitsialni qabul qiladi. Turdu-turdu. Bu düşündə finansiyel adillerimiz barcha oylik maoshlari bilan 2 gün avans kimga murojaat, nima pullar kerak bo'lsa, shu vaqtda finansiyel adil hammasini hal qiladi. Da, bu düşündə hal qiladi. Va bu adilimiz adil operatsionka deb ataladi. Operatsionka. Operatsionka bo'ladi, demo. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Yaxshimisizlar? А бу ерда менеджер объектларыбыз отурады. А менеджер объектларды вазифасы, мисал хама ишчиларды биз жонатабыз объектларга, қалган савол, вопрослар шу менеджер объектларга юнатылады. Савол берсек боладымы? Хама камерадан қочып кетти. Акалар қолды. Ассалому алейкум. Рад. Яхшымысыз? Ишлериңиз? Ассалому алейкум. Яхшымысыздар? Ишлер болуптымы? Сауғлы. Өзіңіздер таныстырыңыз. Қайдансыз? Мен ісім Умид. Аха. Өзбекстаннан Сахандария вилаятыдан. Земляк. Земляк. Сіз ше, бра? Исмим Борис. Борис. Борис, мен Хорозм уроятыдамын. Хорозмдан сизлер. Основной неме иш кыласызлар бу жерде? Шу кыладыган ишиңиздер. Асосий ишимиз бизге тапшырылган объектларды биз толук оборамыз. То есть 24 саат биз алоқада ар битта ишчимиз менен неме муамма чыкса, неме масала болсо, любой майда масала фарк жок. Канака муаммалар чыгышы мүмкүн? Энди элементардуу муамма, мисалы, келади ишке кириш үчүн охрана система бар. Ахрасын системадан өтүш үчүн биз алдын шуну күндүзү биз спискаларды беребиз. Анан ошо спискалардан мисалы исим фамилиясы катып болуп кетиши мүмкүн. А ошо нерселерди биз операционный сразу хал кылып, хал кылып, короче, адамдарды өз вактында ишке киргиз. Чтобы адам келдиме, чтобы, ну, бекор болуп кетмесин да, кайтып кетмесин, мүмкүн эмес болмасын деп ишке киргизишке ордан беребиз. А яна, ну, любой иш жараганда болуп калатыган муаммалар бар. Анан ошолорду эм максималдык даражада хал кылабыз. Ишке ордан беребиз, ха. Сизчи, брат? Biz ham xuddi shu sistem. Xuddi shu. Masalan, hozir sizda nechta odam bor kontrolingizda? Menda 100 ellikta odam bor. 100 ellikta odam. Men Sever городка. А северный тарафга siz qaraysiz? Tarafga men, bu kishi yuk. А siz yuk tarafga. Ha. Yaxshi. А северный тарафга masalan 100 ellikta odam bor. Har kun muammo bor-da? Har kun muammo bor. Kimdir formasi yo'q, kimdir ishga chiqmagan, kimdir kechikadi, kimdir kela olmaydi. Har xil, har kuni har xil o'ziga yarasha muammolar. Bu muammo bo'ladi. Va razvozga ulgurmay qolishi mumkin. A, razvozga ham qilasizlar-da? Ha, razvozkamiz bor. Razvozkamiz bor. Razvozga ulgurmay qolishi mumkin. Biz sразу taksilarni chaqirib, чтобы ishga eltib berib vaqtida. Momentida hammasini joyida hal qilib ketaveradi. Yaxshi, zo'r. Zo'r. Shunday har xil misol, bu yerda savollar ham ko'p tug'iladi. Misol, nima deydi? Obyektga borgandan keyin oylik haqida qanday har xil informatsiyalarni keraksiz savollar bo'lib qoladi. Hammadan har xil informatsiyalar olinadi. Oyligida muammolar bo'lib qolishi mumkin. O'sha nima muammo bo'lsa, har bitta muammo bizni mas'uliyatimizga yuklanadi. Tushunarli. Значит, sizning zadachangiz hal qilib, odamlar dokumentlarni taqlab, bularga berish. A sizlar esa работодательlarga. Ha, xuddi shunday. Hammasini kontroldada. Tushunarli. O'zimizgilar xafa qilmayapsizlar? Yo'q, ha, to'liq o'zimizniki. Hech kimni xafa qilmaymiz. Xafa qildirib qo'ymaysizlar, ha? Zir. Ana shu muammolar ham bor. Bir xil paytda shunday situatsiyalar bo'ladi, shunda zakazchi tomonidan qanaqadir muammo chiqib qoladi. Biz shuni borib, сразу operativniy joyda hal qilamizda. Misol, bu soatlar bo'yicha misol bo'lib qolishi mumkin problemalar. Biz shuni borib, olib borib isbotlab beramiz da. Misol, mana shu bola shu chiqqan, mana shu gun. Tabellarimiz bor, hammasini podotchet bor. Agar qanday savol bo'lib qolsa, biz даже kameralargacha borib, aniqlashtirib, izlashtirib, что бы доказат qilib beramiz, что haqiqatan mana biz olib kelganmiz, shu ishimiz ishlagan, что shuni haqqini talab qilamiz da do konca. Yugda asosan nima ishlar qiladi hozir mana sizda odamlar? Asosiy men endi складской логистикага qaraymiz. Складской логистикада. Маркетингчиларга хизмат көрсөтөмүз. Аха. А сизчи? Худу шуна. Худу шуна. Складларда асосан складларда ишта? Бу жерде асосан ха, складлар ва производстволор бар бизде. Ну, ishlab chiqarishlar bor, производстволор бар, хизмат көрсөтүш турлары бар. Ошо жойларга биз асосан мана ошо адем менен хизмат көрсөтөмүз. Одамлар мына нече жылдан бери иштейт, жок утечка көпмү, келип кетадиган көпмү? Келип кетадиганлар ham бар экен. Чөнки энди биласыз, бу базарда эле ар ким өзүнүн шарайытына карап иш кыдырат. Лекин асосан бизде уже Умиджон нече 4-5 жылдан бери иштеп келеткен адамдар ham бар. Объектте, ха, уже, ну, как бы уже эски ишчиларыбыз. Oylik masallari qanaqa? Mana bitta smenaga necha pul odam oylik oladi?
Endi o'rtacha oylik masalasini aytsak, 3000 dan boshlanib 4300 4500 gacha bo'lgan. 3000 dan boshlanib 4500 gacha. Bitta smenasi. Bitta smenasi, ha. Normalmi-kanda? Har xil obyektlarga. Ha, obyektga qarab. Yo'q, mana misol, mani patentim hamma narsam bor, hamma narsam zo'r kelaman, 3000 4000 ga ishi bor-da, to'g'rimi? Bor. Siz yaxshi ekan. O'zingizning harakatingizga ham bog'liq. Ha. U borib bemalol yulduz sanab, u bo'lmaydi. Maqsad ishlashmi? Ishlasa oshmiz. Zo'r. Gap yo'q. Hamma maqsadiga bog'liq. Haddishi, rahmat. O'zimizgilarni xafa qilmaylar. Ayta kuchaysin, o'zimizgilar kuchaysin. Yaxshi ketding, bo'lsam. Gap yo'q, sog' bo'linglar. Bu bizda xuddi shunday ekan, kompaniyamizda hech kim nolimagan. Aha. Ishlasa da, ishlasa hamma pulini oladi o'z vaqtidagi. Hech kishi yo'q. Zadeshka bormi pulda? Pulda zadeshkamiz yo'q aka. Kim zadeshka yo'q. O'sha aytilgan vaqt, aytilgan kun. Aytilgan vaqtda beriladi aka. Samoga glavni odamlarimizda bor, to dokument nima, oylik masalasida karta nomerlarini polnisi beriladi. Bizga faqatgina rekvizit orqali, karta orqali pul tushadi. Nalichka berilmaydi hech qayerda. Faqat kartasiga. Faqat kartasiga aytilgan. Aytilgan hamma narsa. 3.5 dan 4.5 gacha. Bu normal oylik. Men rekomendovat qilaman. Realni rekomendovat qilaman. Ishladim. Da, ishladim aka, pulini oladi, hamma oladi. O'z vaqtida oladi. Hech kimni aldamay, biz qancha o'zimiz bilan yurtdoshlarimiz ishlasa, xususo mana shu bizning kompaniyamiz orqali biz ham yordam beramiz ular u insonlarga. Ham nima deydi, ish bilan ham ta'mirlab hammasini muomala problemasini hal qilib beramiz aka. Faqat ishlash kerak. Faqat ishlash kerak, tamom. Gazim bo'lish kerak. Ishlasin. Bo'ldi aka. Qolgan nima bizning hisobimizdan. Faqat ular xursand bo'lsin, nolimasin. Ha, qaranglar-da, mana ofisda o'zimizikilar hamma joyda. Bu yerda ham, bu yerda ham, короче, ofisda ham o'sha egallashgan. Так что bemalol kelaverasizlar, ishlayverasizlar. Bu yerda hamma muammolarni hal qilib qo'yadi. Telefon raqamlarini ko'ryapsizlar. Telefon qilasizlar, bu yer bilan bog'lanasizlar, bu yer o'zi hammasini tushuntirib beradi sizlarga. Так что вообще зур. Ofis yaxshi, chiroyli. Ofis daj aka, не только biz граждан, masalan, O'zbekiston, masalan, Tojikiston, Qirg'iz, daj ruskiylar bilan ham shug'ullanamiz RFning. Ularni ham ishga qabul qilamiz daj. Rossiya fuqarolari bilan ham ishlaysiz? Da, Rossiya fuqarolari, daj Moskvada ham bor ofisimiz. Ha, Moskvada ham bor. Glavniy ofisimiz. Ha, farqi yo'q, Moskva, Piter telefon qilsa bo'laveradi. Bo'laveradi, Moskvada ham bor ofis ishlarimiz, Moskva. Xud bu yerda bor ish, Moskvamizda ham bor. Yaxshi. Xud shunday. Telefon qilishsa bo'ldi, u muammo emas, xalq qilamiz. Ya, xalq beraveramiz. Da, xud shunday aka. Xullas, savollar ko'p. Men endi bir normal sizga savol bermoqchiman-da. Aha, bo'ldi, ketdik ichkariga kirib savol bera olasiz aka, savollar, barcha savollaringizga javob beramiz. Bu yer qanaqa xona? Bu yer переговорный. Переговорный. Да, bu nima deydi, o'sha ofisimizda majlislar bo'lsa, direktorlar sabraniya deydi. Sabraniya shu yerda bo'ladi. Sabraniya shu yerda bo'ladi aka. Yaxshi. Shu yerda o'tiramiz, sabraniya bo'ladi, misol uchun onlayn darslarimiz bo'lsa, bo'lsa mana ekranlarimiz bor, polnisi biz ham direktorlar nima o'rgatish kerak bo'lsa, mana doska, ekran, polnisi biz ham ish o'rganamiz, o'zimizga kerakli ma'lumotlarni olamiz. Yaxshi. Hamma narsa sharoitlar bor. O'zim hozir o'tirib, Farg'ojon bilan bitta yaxshi mana savollarim bor. Ko'p beriladigan savollar ish masalasida, shu savollarni berib, javoblarni olamiz. Hozirgi paytda mana Lerteco kompaniyasi necha yildan beri bozorda? Lerteco kompaniyasi 10 yildan oshiq. 10 yildan oshiq? 10 yildan oshiq. Ish faoliyatini olib boryapti. Sizlar o'zingizlarchi, o'zingizlarga qancha bo'lik berib kelib ishlayotganingizlar? Men bu kompaniyada ishlatganimga 5 yil bo'ldi. 5 yil sizchi? Men ham 5 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. Aha. Siz nima ishdan boshlagansiz bergi birinchi? Ish faoliyatimni boshlaganman oddiy skladlarda ish boshlaganmiz. Oddiy ishchi bo'lib boshlagan. Ishchi bo'lib kladovchik deb aytiladi. Aha. Hozir kompaniyada qanaqa ish o'rinlari bor? Masalan, hozir kompaniyada 20 dan ortiq ish o'rinlari bor. 20 dan ortiq. Shunday. Har xil, masalan, qanaqa ish o'rinlari? Masalan, kladovchik deydi, komplektovchik deydi, gruzchik deydi, raznorabochiy deydi, kassir deydi, operator deydi, har xil o'rinlari bor. Demak, o'zimga yoqqan ishni kelib men tanlab olaveraman. Xuddi shunday. Bo'laveradi. Shunday. Aha. Hozir mana eng ko'p talab qilinadigan, mana masalan, o'zimizning yurtdoshlar eng ko'p kelayotgan ishi qanaqa? Qaysi ishga ko'proq kelishadi? Hozir eng ko'p talab skladlarda komplektovchi, kladovchik, gruzchik deydi. Aha. Ishlab chiqaruvchi sexlarda ham ish o'rinlari bor. Bemalol o'zimga yoqqan
Numan talab ketayapti amanda ishlar. Lerteco kompaniyasining operatsionniy direktori Natalya bilan hoz ko'rishdik. Mani qiynayotgan savol bitta savolki, to masalan, men ishga kirsam bu yerga haq-huquqimni qanday himoya qilishi kompaniya. Shu savolni hozir berdim va shu savolga javob olamiz. Добрый день. И вовремя помогаем гражданам СНГ, иностранным гражданам сориентироваться в актуальности документов. Сориентироваться в том, какие изменения вносятся. Вовремя направить, куда необходимо, и соблюдать полностью миграционный учет. Все наши граждане иностранные, которые трудоустроены в нашей компании, они трудоустроены официально. Официально согласно законодательству Российской Федерации, согласно законам миграционного учета. То есть все оформленные сотрудники, все полностью уведомления направляются в МВД. Мы полностью соблюдаем охрану труда и средства индивидуальной защиты. То есть все изменения, которые происходят в Санкт-Петербурге, на рабочих местах, на производствах, полностью доносятся до наших сотрудников, для того, чтобы они тоже понимали, что такое охрана труда, техника безопасности. Заботимся о их здоровье. Все сотрудники официально трудоустроены, каждый месяц проходят сверку по документам. И это очень хорошо с точки зрения того, что они не отвлекаются от производственного процесса, а мы за них подумаем, когда и что им нужно сделать. Это очень удобно. Абсолютно документация согласна. Многие не понимают, да, чего, как, даже я не понимаю, где там какие-то места. Для этого есть наша компания, то есть рядом со мной мой коллега Даниил, да, как раз это руководитель отдела подбора. И первый этап, когда сюда приходят ребята на трудоустройство, они сначала проходят собеседование. И как раз в начале этого пути Даниил и его коллеги, они проверяют все эти документы, они тщательно рассказывают о том, кто их будет дальше сопровождать на объектах, и о чем им стоит подумать, а о чем за них подумаем мы. Если подвести итог всему, что я сказала выше, мы очень ценим наших сотрудников, мы заботимся о том, чтобы было комфортно на территории наших производств, нашей компании и вообще в рамках города Санкт-Петербурга и Северо-Запада. То есть, попадая в нашу компанию, вы не просто попадаете на производство, а вы всегда имеете наставника и помощников, которые будут вас поддерживать даже в любую сложную ситуацию. Круто, спасибо. Данил, подскажи, да, где больше денег платят? Какой профессии? У нас в группе компаний Лертека востребованы все должности, вакансии, но топ-3 входят комплектовщики на складские, на складскую логистику, подсобные рабочие на кондитерские производства и подсобные рабочие на маркетплейсы. Ага. А зарплата от до примерно какой? Заработная плата у нас варьируется от 70 до 110 тысяч рублей в месяц. Нормально. Есть ли люди, которые пришли вам обычным работником и стали успешным в этом компании? Да, конечно, к нам приходили ребята с улицы, которых мы собеседовали, отправили на склады. И в будущем они становились операционными менеджерами, менеджерами подбора, которые на данный момент работают у нас в офисе. Много? На данный момент таких 4 человека. Топ-3 вопросы, которые приходят люди работать. Вот какие вопросы топ-3? Выплачиваете ли заработную плату без задержки? Какое идет трудоустройство, официальное, неофициальное? Кому мне обращаться по вопросам касаемо работы? А вовремя же платят? Конечно, мы заработную плату выплачиваем 2 раза в месяц, четко в определенные дни, которые можно уточнить у менеджера, с которым он первоначально общается, кто берет его на работу, и у менеджеров, которые работают в операционной зоне. Ну, собственно, выплачиваем все по ТК РФ. Все как прописано в 2-м кодексе Российской Федерации. А авансы можно получать? Да, у нас авансы есть, идут еженедельные. Еженедельные авансы. Но если вдруг сотруднику требуется аванс, предположим, он взял аванс, через 2 дня нужен еще аванс, без проблем его даем. То есть мы идем навстречу нашим сотрудникам. Если я работал, скажем, в складном помещении 2 дня, и мне работа не понравилась, я могу перейти на другую работу? Да, вы сразу же обращаетесь к менеджеру, с которым первоначально общались. Он предлагает вам все актуальные вакансии, и после того, как вы прослушали, можете выбрать, и мы вас с радостью и вообще без проблем в ту же секунду переводим на другой объект. А тот 2 дня, который я работал, оплачивается? Да, конечно. Предположим, вы отработали эти 2 дня, на складской логистике мы вас переводим на кондитерское производство. И те 2 дня, которые вы заработали за эти 2 смены, мы вам переводим в сроки, которые вам озвучивает менеджер. Понятно. Значит, последний вопрос мой. Что означает Лертека? С языка аспиранта это означает умение работать. Умение работать. Все, спасибо большое. Спасибо вам. Спасибо, очень приятно. Келя дуслар, Лертека компаниясында ишлеяткан
bollar bilan gaplashamiz. Aynan qanday ish, hammasi haqida o'zi so'ra bilib olamiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Qayerdansiz? Ismingiz nima? Ismim Jo'rabek, Sirdaryo viloyatidanman. Yoshim 25 da. Hozirda qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Hozirda Sankt-Peterburg shahrida Lerteko kompaniyasi orqali oddiy skvatda grushchik bo'lib ishlayman. Ushbu Lerteko kompaniyasini qayerdan topib kelgansiz? Ushbu kompaniyani 2020-yilda Rossiyaga kelganimda tanishlarim tavsiyasi orqali topib kelganman. Lerteko kompaniyasi hozirda sizga qanaqa qulayliklar beryapti? Oyliklari vaqtida, o'z vaqtida belgilangan vaqtlarida va har bir haftada xohlagan ehtiyojga qarab avanslar beriladi. Albatta bu kompaniyani ko'p kishilarga ish qidirayotgan ham yurtlarimizga albatta tavsiya qilamiz va mana shu kompaniyaga kelib ish o'rinlarini topishini maslahat beramiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Qayerdansiz? Ismingiz nima? Ismim Asadbek. Assalomu alaykum. Xorazm viloyatidanman. Yoshim 23 ta. Hozirda qayerda kim bo'lib ishlaysiz? Hozir Lerteko kompaniyasi orqali skvatda upakovchi bo'lib ishlayman. Ushbu Lerteko kompaniyasini qayerdan topib kelgansiz? Ushbu kompaniyani tanishlarim orqali topganman. 2020-yil ishga tushganman shu Lerteko kompaniyasi orqali. Lerteko kompaniyasi hozirda sizga qanaqa qulayliklar beryapti? Qulayliklar ko'p. Hozirda masalan obyektlarda obyekt beriladi, bespotni, razvozka avtobuslari bor shu yashash joyidan. Или shu ish joyiga yaqinroq joylardan kvartira, registratsiya turidagi договор, uvidamleniyaq berishgan hozir. Masalan, oyliklarni olgandan keyin avans kerak bo'lib qolsa, pul kerak bo'lib qolsa, yana avans ham qilib berishadi. Lerteko kompaniyani tavsiya qilgan bo'lardim, hamma oyliklari, hamma joyisi vaqtida beriladi. Hamma sharoitlari zo'r, stabilni ish bilan ta'minlagan, kelinglar ishlanglar. Videoni oxirida yana bir marta mana shu telefon raqamlariga ish masalasida telefon qilishingizni tavsiya qilib qolaman. Chunki kompaniya проверенный и o'zimizkilar ham mana ishlayapti, hammasi chotki. Так что, telefon qilaverasizlar, mana rekomendatsiya, sizlardan esa tanlov. Ish o'rningizni yanada yaxshiroq ish o'rniga almashtirish uchun qulay vaziyat. Shu do'stlar, sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omad sizlarni hech qachon tark etmasin.